Salom do'stlar, bu yana o'sha Welcome Lix va Zona qiroli va Xreker. Bugungi videoda bular o'zicha menga karilladi. Yutaman, 2ga 1 o'ynaysiz, 1ga 1 o'ynaysanmi dedi. O'zicha hozir ko'ramiz. 2ga 1 urushyapman. Qani, bo'lmasa like va подписка ni bosib qo'yinglar do'stlar. Va men mana shu ikkalasini yutamanmi yoki yo'qmi? Uni video davomida bilib olasizlar. Qani, bo'lmasa like ni bosishga 5 sekund beraman. Qani? 1 2 3 4 5. Umid qilamanki, like bosdingiz va obuna bo'ldingiz. Shu videodan keyin 1000 ta bo'lishim kerak va juda ham qiziqarli video chiqaraman. Uni siz tasavvur ham qilmagansiz. O'lim va kamon jangining ikkinchi qismini chiqaraman. 1000 ta obunachidan keyin. Qani, bo'lmasa o'yin urushni boshladik. O'g'illar. Kuchayishlar bor, lekin uy bilan uncha unisi kuchli. Kombo qilib tashlaymiz. Kombo, kombo. Uring, uring. Voy, bu muncha kuchaytirding. Uy, qoch, doim kam. U yer tagiga kirib ketdi. O, minus. O, minus, minus, minus. Manaqaki. Nima o'ldiradi? O, hozir tirildi. Keyin baqa. Bittasi minus, zona qiroli endi gapirmaydi. O'sh, baqa ke, yonimga ke. Joni deyarli ketgani ham yo'q. Qayerga qochyapsan? Ke, bunisini minus qilamiz, bunisini minus qilamiz. Xo'sh. Bilmaymiz. Qochach. Menda ikkitasi bor ekan. O'ldi почти. Yo, qoching, o'lasiz. Ups. Paypag'ingiz bilan unaqa yozma, keyin beraman. Bular haqiqiy Xreker bilan zona qiroli emas, shunchaki bular opam bilan ukamda. Zona qiroli bilan Xrekerlar. To'xtang, bularni kiyimini berib olay. Yo'q. Okey. Ey. 5 minut vaqt beringlar, Bo'pti, okey, okey. O'lding. Oh, minus. Ey, jonim kam, jonim kam. Va meni ovqatim yo'q. Ha, minus. Ikkalasi ham gapirmaydi. Bo'ldi, ikkalasi ham minuslari do'stlar. Mani narsalarimga tegmang. Toporni olishimiz kerak, eng kuchlisi shu. Oh, oh, oldik. Ey, nima meni narsalarimni olasizlar? Beringlar. Ma. Do'stlar, menga ishonganlar. Aka, bering. Yutdim. Ha, hamma narsa menda ekan. Bo'l. Minus, minuslimi? Hozir bu kiyimini kiyyapti. Vochacha. Oh. Bunisi minus. Bunisini ham minus qilamiz do'stlar. To'xtang, to'xtang. Mana shu yerda turinglar, zo'r narsa bular. Do'stlar, bular lo'q. Vocha. Mana xarakter yomon. Meni hech nimam yo'q. Kallaga. Ay. Bor narsalaringni ol, ruxsat beraman. Qayerda o'zing? Bilmaganlar. Qani, o'q otolmaysiz. Vashim otyapti telefon shu. Bo'l, bular minus qilsam keyin video tugaydi do'stlar. Like, obuna. Keyin bu videodan keyin albatta 1000 ta obunachi bo'lsam, men o'lim va kamon jangini ikkinchi mavsumini chiqaraman do'stlar. Shu videoga 100 ta like kerak buning uchun do'stlar. Qani? Bo'ldi, bo'ldi. Shu, shu, shu. O'ldi. Bo'ldi. Minus. Xarakter o'ldirsam, всё. Ah, o'ldi. Do'stlar, biz bilganimizdek bular yeb qo'ydi. Ana nima deyish kerak edi? Level kompot yutdi. Albatta. Do'stlar, like va obuna sizdan, mendan esa qiziqarli video edi. Agar shu videodan keyin 100 ta, shu videoga 100 ta like yig'ilsa va shu videodan keyin 1000 ta obunachi bo'lsa men kanalimda, shu zahoti o'lim va kamon jangini ikkinchi mavsum chiqaraman. Va hammaga xayr, do'stlar. Like va obuna.